Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Siz uchun yashash uchun yoki tadbirkorlik uchun tayyor дом topib qo'ydik. To'liq обзор ni ko'rsatamiz. Marhamat. Xonalarimizni ko'rishingiz mumkin. Birinchi xonamiz bu dushovoy xona, ikkinchi xonamiz. Bu temir eshik pod'ezd taraf. Keyingi xonamiz. Bu yerdan to'g'ri hovliga o'tsak ham bo'ladi. Hovlimiz ham keng. Tadbirkorlik uchun juda ham qulay joy. Bu domimizni orqa tomoni, ichkari tomonda hovlisi ham bor. Bu yerga noturar bino qurib ishlatsangiz bemalol bo'ladi. Keng. Bu domimiz dokumentlari hammasi joyida, narxini 300 million deyishyapti. Bizda obunachilarga kelishtirib berishadi. Nomerlarni qoldirib qo'yamiz.